En sonki futbol yangilikleri. Inter Miami klubu pasajı hücumçisi Lionel Messi ile müzakereler olup barmaqda. 2 yıldan sonra yani pasajı ile şartlama tükürgenden ki Messi Miami'likler tərkibini doldurışı mümkün. Messi 2005-2021 yıllar devamında Barcelona tərkibide hareket kılgen. Hazır o pasajı tərkibide debut kılgence yok. Barcelona yarım himoyachisi Ilyas Mariba terma jamoa libosini kiyish borasida bir qarorga keldi. Xabarlarga ko'ra, 18 yoshli futbolchi o'zi tug'ilgan Gvineya davlat termasi sharafini himoya qiladi. Bunga qadar u Ispaniyaning 17 va 18 yoshgacha bo'lgan termalari tarkibida ham harakat qilgan. Qayd etilishicha, u 1-sentyabr kuni Jahon chempionati 2022 saralash doirasida Gvineya-Bisau termasiga qarshi o'yinda ishtirok etishi kutilmoqda. Mariba o'tgan mavsum La Liga'da 14 o'yinda qatnashib, bitta gol urdi. Kecha Turkiya Super Ligasi doirasida Gaziantep hamda Beşiktaş jamoalari o'zaro to'qnash keldi. Mehmonlar himoyachisi Fabriz Nisekala uchrashuv tugashiga 20 daqiqa qolganda maydonda hushini yo'qotdi. Shu boisdan u tezlik bilan shifoxonaga yetkazildi. Beşiktaş matbuot xizmati futbolchining holati yaxshi ekanligi va uning hayotiga hech nima xavf solmayotganini ma'lum qildi. Shanba oqshomida Barcelona Atletik'e karşı bahs olup bordi. Uchrashuvning birinci bölümünde futbolchi Gerard Pique jarohat oldi ve u zaxiraga olindi. Klub matbuot xizmatining xabariga ko'ra, 34 yoshli futbolchining chap oyoq tizza osti sohalarida muammolar bor. Himoyachi borasidagi aniq ma'lumotlar dushanba kuni tibbiy ko'rikdan so'ng ma'lum bo'ladi. Ispaniya matbuotining yozishicha, bunda jarohatlarni davolash uchun 2 hafta kerak bo'ladi. Shunday bo'lgan taqdirda, Pique La Liga doirasida Xetafega qarshi o'yinda qatnashmaydi. Manchester United yarim himoyachisi Amad Diallo jamoani tark etishi mumkin. Jurnalist Fabrizio Romaning xabariga ko'ra, 19 yoshli futbolchini bir qator klublar ijaraga olish niyatida. Asosiy da'vogarlar Crystal Palace va Sheffield United klublari yosh futbolchining xizmatidan foydalanmoqchi. Ko'p duvarlik futbolchi APL ishtirokchisi bo'lib jamoada to'p tepish niyatida. Ammo futbolchi hali yakuniy qarorga kelgani yo'q. O'tgan mavsumda Diallo APL doirasida 3ta uchrashuvda maydonga tushib, bitta golli uzatmani amalga oshirdi. Do'stlar, rolik yoqqan bo'lsa, like bosib, kanalga obuna bo'lishni unutmang.